bu kesel 18. yılda başlandı. Şu deprese kılmasak bu midir? E demek Başla. ciddi rak buraları bir keserliği bu Ayakım sıra yürütmeyi bastım mı kaldı? Maşinam haydi ölmeyi kaldım ben. Biz bir de bir gençten yattım. Balesi bir 15 günde davalam çıktım. Okulda almalı tesir kılmadı hiç neyse. Süyak yemirlişi bugün gen de sizde? Yemirliş bu halde battı. Ne çinçi baskı çeken o? Depresya kılmasak bunu mu dedim. Haa yani. demek uç, turt, uşağı, son gibi baskıçları bu gen. Keçesi bile okulu mu dedim, yıklap çıkadı Şu Turmuş otakamış otakamış kestiriş gerekmiyor. Kendi şu nukle sitelerini reklamadan geçtikten şunu alıp iş kendine girmeyi birincisi başladım. başladım. Hazır aç içip ay. Muadın yakışı Hazır kurdu daha yakışma. Aa, ben o yürüp geldiniz. Maşinamayı da bırakmanı aldı assalomu alaykum aziz yurtdoshlar bizni tomosha qilayotganingizdan minnatdormiz bugun biz xorazm viloyati yangiariq tumani do'stlik mahallasida istiqomat qiluvchi nurmat aka ro'zmetov bilan suhbatlashamiz nurmat aka avvalambor xush kelibsiz kayfiyatlar yaxshimi yaxshi ala dim zo'rsiz ko'rinishlar yaxshi xush kelibsiz iza xorazmdan katta rahmat sam o'tinglar yangi tmandan albatta o'tamiz bugun biz xivada mana shu tarixiy majmuada suhbatlashyapmiz albatta nurmat akamizni ham bugun aytmoqchi bo'lgan fikrlari o'z hikoyalari bor sizda qanday kasallik tashxis qo'yilgan edi shamollash deganlar boshida boshida toshkentga borib ko'ringanda operatsiya qilmasak bo'lmaydi dedilar

Madun, yakıştı, hı hı. Sizde? bu yaxshi ta'sir qildi suyak yemirilishi bo'lganda sizda yemilish bo'ldi deb aytdi nechinchi bosqich ekan u bosqichini shu vaqti og'ir deb aytdiim operatsiya qilmasak bo'lmaydi debedilar ha, de ha. demak uch to'rt o'sha so'nggi bosqichlari bo'lgan kechasi bilan uxlayman dedim yig'lab chiqa dedim shu o'tirgandan turibi de sinib ketganday qarsillaganday bo'larmidi kunikendi shu turmush o'rtog'im shunday kestirish kerakmi debtua dedim hozir xudoga shukur yaxshiman ha bemalol o'ziz yurib keldingiz Maşina da bir lazım, aldı yakışır Bir mal aldı. Bir mal aldı maşina mıydı bir mal aldı. Beş ay devamı da demek ki uzluksuz, içipsiz, netice yamanmaz. Ee, Kim sizge maslahat bir oda? Karımdaşlardan içtikten alıp içtik başladık şunu. Bana bu kesel 18. yılda başlandı. 2018. yılda? 2018. 2018. yılda başlandı. Aha. Uh -huh. Ben alıp başlamış, tebliğde, yürü, Ozu, <laughs> de valla başlamış şu tablet gelebildim meşhur. Ağırlık kaldırdım tableti günde iki neymesem yürü ölmeyi de. Oğuz'u kayısı kesip de faaliyet alıp Şoför <laughs> haydovchisiz haydovchi bo'lganman endi to'g'rigaendi fikrgandi aytib o'tish kerak azamatananводие yonimda ko'p yurganman xalqni xizmatini ko'p qildik xalqqa rahmat yurtimiz ham tinch bo'lsin hamma yaxshi kunlarda ko'rishalik bu ham o'z o'zidan o'sha 2008 yilda birdaniga paydo bo'lmagan u yillar davomida shakllanib kelgan bu kasallik qandaydir bir yetishmovchiliklar bo'lgan oyoqda to'g'rimi ko'p harakat bo'lgan zo'riqish bo'lgan shuni oqibatida suyak yemirilishi sizda paydo bo'lgan demak buni ikki ming o'n sakkizinchi yilda bilgansiz unda avval ham asoratlari bo'larmidi o'n sakkizdan burun bilmaganman shu bilmagansiz o'n sakkizda shu moy oyida boshladi sekin bilan o'tarmakan deb mos surtib yurdik har xil qildik bo'lmadi hamoldim besh olti i uch kun ikki kun pda qiladi yana boshlayveradi tushunarli qon bosimi qanaqa sizda hozir qon bosimim ham yaxshi uim ham yaxshi o'zi ko'tarilarmidi bir yuz sakson edim voy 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 hozir bir yuz o'ttiz bir yuz qirq bir yuzma sizni yoshingizda bir yuz o'ttiz normalko'z tegmasin men bir qirq to'rtlarni berguvdim yoshsizsog' e, yangani xizmati beqiyosda bu yo'lda sizda sog' bo'ling ilohim omon bo'ling uyqularda hozir halovat qanaqa bemalol xotirjam uxlayapsizmi hozir yaxshiman uxim yaxshi yaxshid hozir yaxshi uxlayman avvallar shu bir soat yarim soatuxlada u yoqa bu yoqqa aylanganda yogim tegib ketsa og'riqturad xudoga ming qatla shukur rozidedim yaxshimanyaxshi narsa ekan kunida bir mahal ikkita kapsuladan ichyapsizmi ikkitadan ichaman aha besh oy davomida ichyapti hozir yana davom ettirish niyati bor xudo xohlasa oshqozoningizda muammolar yo'qmi men bosh kiyimda muammo bo'lmagan hech qaysi muammo sizni qiynamagan tolka shu oyoqda bor shu oyoqda qarang dardini bergan shifosini ham beradi deyishadiyu shu ma'noda mana besh oy davomida muntazam ichib bugun o'sha darddan forig' bo'lgan akamiz bilan suhbatlashyapmizda hozir umuman yo'q y hozir yuz prosent yaxshiman aha bemalol yotibsiz hozir bemalol ishlarim qilib bilaman mashinam haydab yaxshi emasdim oldin shunda 'tirishi o'tirgandan keyin turib ketmaedim o'sha oldin uchrashgan shifokorlar bilan keyin hozir yaxshi bo'lganingizdan keyin borib ko'rishdigizmi bir ular ham baribir natijasini bilishi kerakku ko'rinmadim yaqinda bir doktor rach do'stimiz bor shu bilan uchrashganda sani baribir qachon bo'lsam operatsiya dedi dedim ha Kim yo'g'e keyin man aytdim im yqaranqanaqa ha o'zim operatsiya qilaman deganda baribir qo'limga tushasan deganda yo'axhi operatsiyaga kuniz qolmasin ilohim operatsiya baribir en di jiddiy masalada u mana e, bunday qo'shimcha e, biologik mahsulotlarni iste'mol qilibnutiga tayanib e, sizga ko'makchi bo'lgani bu e, bizni quvontiryapti rostini aytaman mana shu og'riq shunaqa bezovta qilgan paytigizda hayolizda e, o'y fikringizda nimalar o'tardi nurmat okay, aka o'y fikrimda qachon yaxshi bo'li

bir nima deydi ruhiyat tushkunlikka tushib qoladida ayol kishi to'g'ri yani endi oilani bekasi deymizu lekin ko'p mas'uliyat erkak kishini zimmasida bo'lganligi ba'zida shu erkaklarimiz o'zimiz ham mana erkak insonmiz shu demoqchi bo'lganimki bizni de sal cho'ktirib qo'yishi mumkinda lekin qarang sizni qanday bir hayotsevarlik bor ekanki o'zingizni ichki e, g'ayratingiz shijoatingiz bor ekan men albatta tuzalaman degan mana shu niyat bilan yurib mana ko'z tegmasin operatsiyalarni chetga surib xudo xohlasa yaxshi ko'rmagandey yani, yo'q yaxshi o'tiraman mana uh -huh. butun mamlakatimiz aholisi millionlab bizni e, turli e, yerlarda turli e, hududlarda bizni tomosha qilayotgan kuzatuvchilarimiz bor ularga nima degan bo'lariz nurmat aka hamen taviya qilaman yaxshi ekan man ko'p ikki ming o'n sakkizinchi yildan bolon azobini tortdim oyog'imni to'g'ri endi shu ayakım kesip taşa çıkarak da tura Şu ağırlık kaçıda mı dedim ben. İki, üç tablet yemeği böyle dedim. Can izle ötüp etken Şu miyeme verip şu uku vermi dedi. Şu cenem miyeti yurtumuz sağ olsun. Yurtbaşımız aman olsun baktığımızda. Biz yüz bir değmesin. Tinç de öyle et. Tesi yakalamadan dostlarımız da emmesin. Çevirtinle bir mal. aytgancha nurmud işte, aka ijtimoiy tarmoqlarda ba'zi insonlar yozishdi anvarjon siz suhbat qurayotgan insonlarni bir qo'l oyoqlarini bir harakatlantirishni ham biz ko'raylik deb bir agar urintirib qo'ymasam bir turib o'tirib bir ko'rsatib bersangiz oyoq yaxshiligini odamlar ko'rsin yaxshi oyoqlar yaxshi chap oyog'i sizda ko'proq chap hozir bemalol bemalol oz buklab olasiz bemalol e yashang yashang sog' bo'ling ilohim demak ishonsa bo'ladi ishonsa haqqon <laughs> yuz proent yuz protsent o'shani xalqimiz sizni o'zizni tilingizdan eshitsa nur ustiga nur bo'ladi yuz prosеnт ishonamanoyog'im dum fimn tortdim olti yil yetdi boshdi bizni hozir kuzatuvchilarimiz orasida shubhasiz xorazmliklar ham bor xorazmni turli nerinda haligi bizni kuzatayotganlar bor işte, ijtimoiy tarmoqlar orqali qolaversa teleekranlar orqali bu akamiz nurmat akam ro'zmetov gulshod ko'chasi o'n to'rtinchi uyda istiqomat qiladilar qandaydir savol qandaydir e, fikrlar bo'lsa bemalol bular bilan bog'lanishingiz mumkin ba'zilar so'raydida u e, tanishini olib chiqqan bo'lishi şey mumkin e, ishonish qiyin deydiganlarga men bir mana ma'lumot sifatida sizni keltiryapman ko'rganlar haligi ishonsin emas ko'rganlarda shunday fikr paydo bo'lsin ular ham ichsinda sizday sog' bo'lsin siz bilan bizni suhbatimizni natijasi mana shunga qaratilishi kerak biz o'zimiz ko'rmagan holatda birovga bitta yaxshi ma'lumotni bildirsak to'g'ri yo'l yo'riq ko'rsatsak ham yani bu ham bir savob to'g'rimi sizga katta rahmat nurmat aka hamisha sog' bo'ling farzandlaringizga <laughs> oilangizga bosh bo'ling boya aytganimdek niyatim ko'rgan kechirganlaringiz shu ikki ming <laughs> yigirma uchinchi yilda qolib ketgani <kapketkeni> rost bo'lsin omon <laughs> bo'ling faqat to'ylarda yaxshi kunlarda ko'rishish nasib qilsin azizlar suhbatimiz siz uchun qiziqarli va kerakli bo'ldi degan umiddamiz xorazmlik vatandoshimizga samimiy suhbat uchun kerakli fikrlar uchun o'z tashakkurimizni bildiramiz e'tiboringiz uchun rahmat yana ekran orqali ko'rishguncha omon bo'ling